Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar bizni kuzatib turgan obunachilarimiz vatandoshlarimiz barcha qo'llab quvvatlayotgan aka uka opa singilarimizga kattadan katta rahmat deb qolamiz qadrli yurtdoshlar ushbu ro'za ramazon oyida hammalaringga bir <coughs> iltimos bilan chiqyapman videoni albatta o'tkazmasdan oxirgacha ko'ring ushbu akamiz volgograd shahrida o'tib qolganlar bizni hamkorimiz o'sha şey, volga migrant kanali admini videosida hozir batafsil o'zingiz kuzatib borasiz hamma nima bo'lgan nima sabab qanaqa kartaga pul o'tkazish kerak hammasini bilasiz ushbu ro'za ramazon oylarida qo'ldan kelgancha barchamiz yordam qilib pul yig'ib o'sha akamizni mordidan olib chiqib xudo xohlasa jo'natib e yuborishimiz kerak va bundan tashqari albatta kartaga qancha qanaqa pul tushyapti hammasi va отчет qilib как положено chiqarib boramiz ushbu videoda videoni albatta o'tkazmasdan oxirigacha kuzatib boring vatandoshlar va birinchi kommentariyada telegram kanalimiz ssilкkasi bo'ladi albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang aviabiletlar haqida va undan tashqari migrantlar haqidagi ma'lumotlardan xabardor bo'lasiz videoni albatta o'tkazmasdan kuzatamiz qadrli vatandoshlar do'stlar assalomu alaykum videoni boshlashdan oldin sizlardan bitta iltimos ro'za ramazon oylarida shu videoni oxirigacha ko'ringlar va o'zlaringiz xulosa qilinglar juda ham barcha mana shu musofir yurtdoshlarimizni o'zbekistonlik bo'ladimi tojikistonlik bo'ladimi qayerli bo'lishidan qat'iy nazar qattiq juda ham yordamlari kerak bo'ladi qisqa muddat ichida ikkinchi kun seshanba kungacha do'stlar e, hammalaringiz mana shu videoga befarq bo'lmaysizlar degan umiddaman alloh yo'lida assalomu alaykum hurmatli do'stlar obunachilar e, срочно murojaat bilan chiqdi mana shu ekranda ham ko'rdingizlar e, iltimos sizlardan mana shu ro'za ramazon oylarida yaxshi bir ulug' oylarda e, volgograd viloyatida Ruzi, insan, e, e, bir yurtdoshimiz e, ro'ziyev shermamad ismli inson olamdan o'tib qoldilar hozir bugun morkdan borib xabar oldik срочно olib ketish kerak hech bo'lmasa mana shu keyingi hafta seshanba kunigacha qo'llaringizdan kelgancha mana shu ro'za ramazon ehsonlaringiz bo'lsa sadaqalaringiz bo'lsa mana shu ekrandagi telefon raqamlarga murojaat qilib qo'yinglar e, hech kimni boshiga bu kunlar tushmasin mana shuni insonni jasadlarini o'zimizni yurtimizga vatanimizga qaytishiga o'zlaringizni amaliy yordam berishlaringizni so'rab iltimos qilib qolaman e, bu I, masala bo'yicha tashkilotlarimizga ham mana shu rossiyadagi migratsiya tashkilotlarimizga ham murojaat qilganedik ularni so'rashganlarimizda ko'pchilik so'radiki patent bilan yurganmi legalni yurganmi yo'qmi deyishgandi yetti yarim yil bu inson vaqtinchalik shu kalonnada qamoqxonada turganliklari uchun patentlari ham bo'lmagan va pasportlarini topdik mana ekranda ko'rib turgan pasportlaringiz mana shu insonni pasporti va mana narpay tumanidagi ro'yxatdan o'tganlik to'g'risida propiskalari xullas gapni muddaosini aytadigan bo'lsam iltimos sizlardan qo'llaringizdan kelsa yordam beringlar karta raqamlari mana shu va videoni ham boshqa joyga tarqatib qo'yinglar siz yordam berolmasangiz ham hattoki arzimagan pul bo'lsa ham mayli hech zarari yo'q alloh barchamizni qilgan ihsonlarimizni qabul qilsin va boshqa insonlarga ham saxovatpeshan insonlarimizga ham bu videoni поделиться qilib tarqatib qo'yinglar kommentariyada ham albatta yozib qo'yishni eslaringizdan chiqarmanglar xudo xohlasa agar mana shu narsani uddalab bilsak keyingi hafta ikkinchi kungacha albatta man o'zim morkka borib mana shu insonni jo'natayotganimizni va kim kerak bo'lsa necha pul tashlaganini ham sizlarga isboti bilan istoriyasi bilan o'sha sberbank kartadan ko'rsatib beraman videoda E, mana shu bugungi cheklovdan boshlaymiz e, va mana shu sekshanba uh, kungacha qancha insonlar pul tashlagan va shu narsani bizani musoffir o'zbekistonlik yurtdoshlarimizni qo'lidan kelganligini e, ko'rsatib mana sizlarga e, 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 e'tiborlaringizga havola qilaman hech kim ikkilanmasin pulni yeyapti yo yeydi ham deb o'ylamasin mana shu ro'za ramazon ulug' oylarimizda man sizlarga hammalaringizga e, kim ellik rublmi o'n rublmi yuz rublmi beshyuz rubl ming rublmi ikk ming qancha tashlagan bo'lsa shu сberbankdan историяlarini ko'rsatib mana shu bugungi sanadan boshlab seshanba kungi sanagacha hammasini ko'rsatib beraman do'stlar ehsonlaringizni ilohim alloh Allah taolo hammalaringizni qabul qilsin hech bo'lmasa qo'llaringizdan kelmasa kartalaringiz bo'lmasa tanishlaringiz bo'ladimi boshqa bo'ladimi поделиться qilib qo'yinglar layk like tugmachasini ham bosib qo'yinglar do'stlar bu kunlar mana shunday yod yurtda chet elda musofilchilikda hech kimni boshiga hech kimni oilasiga tushmasin deb qolamiz do'stlar hammalaringizga rahmat yana bir marta mana shu videoni ko'rganlaringiz uchun qo'llab e, quvvatlaysizlar degan umiddaman hurmatli yurtdoshlar e, va mana shu insonni jasadlari e, mana shu begona yurtda qolib ketmasin o'zimizni o'zbekistonga jo'natishga hammalaringizdan amaliy yordam so'rab qolamiz do'stlar